kimyoviy muvozanat o'ttiz test vodorod va xlor reaksiyasi kirishib H xlorini hosil qiladi ikk molekula shxlor hosil bo'ladi tenglama bo'yicha sistema muvozanat holatdagi moddalarning miqdorlari mos ravishda 2 mol vodorod 2 mol xlor 4 mol vodorod xlorid demak n a d m nazariy amaliy dastlabki va muvozanatdagi konsentratsiyalar demak nazariy olib qaraganda reaksiya tenglanma bo'yicha 1 mol vodorodga 1 mol xlor reaksiyaga kirishib 2 mol ash xlor hosil bo'lyapti muvozanat konsentratsiyalar berilgan 2 mol vodorod demak 2 mol xlor a, berda mol berligen, demak, iki iki mol bu yerda mol deb berilgan shuni konsentratsiyaga utib olsak ham bo'ladi demak 2 ni bo'lsam 2 ga 1 mol taqsim litr chiqadi bu mana bu ikkalasi uchun bir xil konsentratsiya bo'ladi vodorod 1 mol taqsim litr xlor 1 mol taqsim litr ni bo'lsam 2 ga 2 mol taqsim litr bu ash xlorni konsentratsiyasi 2 mol taqsim litr demak dastlabki muvozanat konsentratsiyalari bor kmni topib olsam bo'ladi km demak 2 ikkini kvadrati ya'ni ash xlorni kvadrati bo'lingan vodorod va xlor konsentratsiyalari ko'paytmasiga teng hlorn yonida koeffitsiyent 2 o'shag uchun kvadrat bo'ladi, vodorod va xlorida esa koeffitsientlari ga teng o'sha uchun darajalar qo'yilmaydi 4 chiqadi km muvozanat konstantasi 4 ga teng muvozanat konstantasi temperatura konstanta bo'lgan paytda ya'ni temperatura o'zgarmas bo'lgan paytda o'zgarmas qiymatga ega bo'ladi ya'ni 4 ga teng bo'ladi endi ushbu muvozanat konstantasidan foydalanib qancha vodorod qo'shilganda yangi muvozanatda hashxlor besh mol bo'lishini topishimiz mumkin agar yangi muvozanatda hashxlor besh mol bo'lsa ikki litrga bo'ladigan bo'lsam ikki yarim mol taqsim litr konsentratsiyaga ega bo'lishi kerak yangi muvozanatda demak yangi muvozanatda endi yani bu ikki dastlabki konsentratsiya bo'ladi yangi muvozanat uchun va yangi muvozanati ikki yarim bo'lishi kerak bular ham xuddi shunday dastlabki konsentratsiyalar bo'ladi bir bir faqat vodorodni dastlabki konsentratsiyasini bilmaymiz chunki vodorodga qanchadir qo'shilgani 'shu uchun noma'lum ho'p endi ikki yarim bo'lib qoldi hash xlor ikki yedi oldin qayerdan paydo bo'ldi nol besh vodorod va xlor reaksiyaga kirishi natijasida nol besh hosil bo'ldi ya'ni amaliy nol besh mol reaksiyaga kirishdi

demak bu yerda dastlabkisi esa x plyus nol yigirma besh chunki nol yigirma besh reaksiyaga kirishib ketib keyin ik bo'lib qolgan endi km bizga ma'lum to'rtga teng ikki yarimni kvadratini bo'lsam 0,75 yetmish ko'paytirilgan x barobar to'rt chiqishi kerak 0,75 yetmish besh xni to'rtga ko'paytirsam 3 x qoladi uch x barobar ikki yarimni kvadrati oltiyu bo'ladi demak 625 ni 3 ga bo'ladigan bo'lsam ha, bu yerda nima qoladi bu yerda demak kelib chiqadiki 25 besh taqsim o'n x ik ixga nol yigirma beshni qo'shadigan bo'lsam ya'ni bunga 0.25 ni qo'shishim uchun 0.25 ni uch taqsim o'n ikki ko'rinishida qo'shaman ya'ni uch taqsim o'n ikki nol yigirma beshga teng ho'p buni qo'shadigan bo'lsam yigirma sakkiz taqsim o'n ikki qoladi yani demak buni qisqartirish mumkin o'n to'rt taqsim olti ko'rinishida yoki bo'lmasam yetti taqsim uch ko'rinishida 7 taqsim uch ko'rinishida taqs qisqartirish mumkin endi bu 7 taqsim uch x plyus nol yigirma edi dastlab o'zini konsentratsiyasi bor edi bir bor edi ya'ni bundan 3 taqsim ni ayirib tashlashim kerak 1 ni. shunda qo'shilgani konsentratsiyasi qoladi ya'ni 4 taqsim uch bo'lishi kerak 4 taqsim uch bu konsentratsiyada ya'ni mol taqsim litrda bizga esa so'rayapti molda buni ikkiga ko'paytiramiz endi to'rt taqsim uch ko'paytirilgan ikki sakkiz taqsim uch mol demak javobimiz s variant sakkiz taqsim uch mol